Assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan 3-chi darsimizni davomini qilamiz. Bu lug'at bo'limimizga material beramiz. Xo'p, birinchi bob mana bu archalardan boshlaymiz. Material ko'rinishini ko'rish uchun hozir bu solid rejimida, ya'ni mana bu yerda solid. Zina bosib bu yoqqa qarasak, wireframe, ya'ni buni setkalarini ko'rish. Bu renderda ko'rish. Mana bu material ko'rish. Mana shu materialda ko'rinishda ishlaymiz. Buni tanlaganimizdan keyin mana bu joyga kelsak, mana material properties turibdi. O'shanga bosamiz. New'ni bosamiz. Yangi material qo'shilyapti. Nomini yozamiz. Misol uchun archa bargi deb yozamiz. Sababi hozir faqat archa bargiga ishlaymiz, ya'ni archani usti qismiga. Bu yerdan rangini tanlaymiz, yashil qilib. E'tibor bersak, bu yerda hammasiga belgilanib ketdi, chunki biz alt D qilib hammasini aniq qilgandik, kopirovat qilgandik, ya'ni duplikat qilgandik. Agar buni tabni bosib, L ni bosib, mana bu narsani ko'rsatib, ya'ni pastki qismi, ustun qismini L ni bossak va mana bu yerdan plus bosamizda new qilib turib archa ustuni deb yozamiz. Archa ustuni, keyin assign'ni bosamiz. Ya'ni bunga alohida material bo'ldi. Ya'ni bitta obyektda ikkita material bo'ldi. Mana buni tanlasak уже bizda mana uchta bosim. Buni tanlasak, mana shu materialda turibdi. Buni tanlasak, bu materialga o'tyapti. Xo'p. Mana shu material tanlaymiz. Bu yerdan endi yog'ochga yaqinroq material beramiz. Mana shu yerga olib kelib, buni to'qroq qilish uchun pastga tortsak, jigarrang holatga o'tadi. Tabni bosib qarashimiz mumkin. Qolganlarini ham ko'ramiz. Mana hammasida. Mana bu obyektimiz ko'tarilib qolibdi, pastroq tushirib qo'ydim. Xo'sh, biza mana buni yoqib qo'ysak, mana bu kam ko'rinadi. Endi mana bu bizni reshetka deydimi, nima deydi, taxta panjaralarimizga navbat keldi. Mana bu alt D bilan bo'lgan ekan, kopiyamiz. Mana bu alohida ekan, ya'ni bir biriga ta'sir qilmaydi. Hop, hozir bitta bunga material bersak hammasiga berilib ketadi. Kelinglar, shunga archani ustuni, ya'ni oyog'ini materialini berib yuboramiz, bir xil bo'lsin taxta rangidanda. Bunga qanday beramiz? Bunga mana buni bostirib archa ustuni qilsak ham bo'ladi, yoki bo'lmasa mana ctrl-z qilib qaytyapman. Buni tanlab turgan bo'lsak, ya'ni mana shu material ko'rinib turibdimi, mana shu yerdan mana buni bosib turib, buni ustiga olib kelib qo'yib yuborsak ham o'sha materialni qo'yib beradi bizga. Hop, endi mana bu toshlarimizga material beramiz. Biz toshlarimizni sheet smooth qorib, bu yerdan normalga kirib avtosumuzni yoqib qo'ysak uncha bo'lmadi, sababi bunda poligon kam. Bunga biz subdivision surface beramiz, ya'ni harfni yuzani ko'paytirib beradi, ya'ni mana bu chiziqlarni ichiga yana bittadan qo'yib beradi. Shunga buni qilishimiz uchun mana bu gulchaga bosamiz, modifikatsiyadan subdivision surface. Mana yumaloqroq bo'ldi toshimiz. Buni ichiga kirib ko'rishimiz mumkin. Apply qilamiz. Ichiga kirsak mana bizga mana bunaqa narsalar qo'shib berdi. Qolganlariga ham berib chiqamiz. Tanlaymiz. Buni garajik klavishasi bor, ya'ni bu yoqdan kirib talab qilib o'tirmasdan shunday ctrl 1 deb bossak mana qilib beradi o'zi. Sheet smooth.
kısmımız kıtırıl bir. Eğer kıtırıl 2 kısak bundan hem köprak bana. Yakala kalırsak biz korunar. Kıtırıl 1, bana kıtırıl 2, kıtırıl 3. Yani setkazını kopaytır beri verir. Kıtırıl 1 tırıyorsun biz de. Bana kalırsak bir yerden beri organ. Şey kısmımız. Object datadan hafta sunumuz. Bugün kıtırıl bir. Hafta sunumuz. Şey sunumuz. Kıyın hafta sunumuz. Buralar gen material bir amız. New. Taş da yazarız. Rengi neyse. Şimdi ki kudu rengi rock koyamız. Buralar gen o şey material bir var amız. Taş da material. Endi bizaga mana bu mana bularga material berishimiz kerak. Buni adashmasak array qilganmiz, ya'ni array modifikatordan ko'paytirib kamaytirganmiz. Buni oldin qotirib olishimiz kerak. Bizga mana buni tanlaymiz. Mana buni ham tanlaymiz. Qarasak mana pastki yerimizden tanlam gitti. Ana fakat ben şunu tanlam turibmiz. Birden hammasini tanlaganimizdan keyin Ctrl A'ni basıp Visual Geometry 15 deb bosamiz. Shunda bizda modifikatsiyamiz, hamma narsamiz ishlab ketgan. Ctrl Z bilan qaytaman. Va bizga tanlash kerak edi hammasini. Endi hammasini bitta qilib ko'ramiz. Ctrl C. Hammasini bitta obyekt qilib ko'rdik. Hammasini bitta obyekt qilsa endi bunga hammasiga bitta material bersak bo'ladi. New qilamizda bunga brush chatka deb yozamiz. Materialini mana shu material bo'ldi. Endi nima qoldi? Endi mana bu yerimizga material beramiz. Xo'p, buni hozir tabni bosamiz. Bitta narsa qilamiz hozir bunga ham ikkita material beramiz. Ctrl R'ni bosdim. Ya'ni mana bu chekkani tanlasak o'rtasiga segmentlash beradi. Bu yoqqa qilsak buni o'rtasiga. Shuning uchun bizga bu yerga kerak. Yuqoriroq ko'taraman. Tashidim. Segment tashidim. Endi bizga material yer deb yozamiz. Yer maysa deb yozsak yer yer maysa yashil yashil qilamiz. Juda hammasi bir xil bo'lishi shart emas. Bittasini to'g'roq, bittasini oshiqroq. Shunaqa. Endi yana bitta material beramiz. New yer qum deb yozamiz. Hop, buni endi qanday qilamiz? Uchni bosib mana bu yuzalar tanlab olamiz aynalasiga tanlash uchun Shift Alt bilan mana bu chiziqqa bosaversak bizga mana shu aynalasiga tanlab berdi. Mana bu yuzani ham tanlaymiz. Keyin mana yer qumni tanlab Assign'ni bossak bizga alohida material qilib berdi yana. Buni ham sal sariqroq mana bunaqa rangga olib kelib qo'yamiz. Hop. Endi uyda. Hop, mana bu yerda bizda o'tlar ham bor ekan. Mana shu o'tga archani barigini berversak ham bo'ladi. Archani barigi. Hop, mana qolganlariga ham berildi o'sha material. Faqat mana bu qolibdi. Endi mana bu uyga beramiz. Tabni bosdim. Hop, tomni alohida tanlab chiqamiz. Hayo, birinchi общий material berib olamiz. Tom deb hammasiga berib turaveramiz. Tomni rangini qanaqa qilamiz? Tomni rangini mana shu sariqroq qilib turaverik. Sariq bo'ladi. Bu hozir hammasiga berilib ketdi. Keyin alohida yana berib chiqamiz.
Bizga mana devorlar kerak endi. Devorlarni tanlab chiqamiz. Shift bilan tanlayapman. Keyin yangi material qo'shamiz yana. New. Bunga devor deb yozamiz. Har xil rangga aylantirib qo'yaversak bo'ladi. Mana shu sabz rang yoqdi menga. Shunda tura qolsin. Endi mana bu. Mana bu taxtalarni alohida belgilab chiqamiz. Xo'sh, buni bittalab tanlamaymiz. Bunday qilamiz. Hammasini tanlab olamiz. Buni o'chiramiz. Keyin qitir bilan qitirni bosib tanlab olsam o'chiradi. Kerak emas joyda. Xo'p. Bizga keyin mana bu bizga ham kerak emas. Ayo, hammasi tanlanib turursin. Bunga endi yana bitta deraza deb material beramiz. Bosilmabdi. Assign. Assign. Sal ko'kimtir rang beraylik. Oynaga o'xshash uchun. Mana bir pastroqni qilsak, och ko'k chiqadi o'zi. Bizga hozir bu ichi bo'ldi. Bizga mana bu tashqarisini taxtali qilamiz. Hop, buni soddagina qilib mana bu taxtani materialni ko'chirib olsak ham bo'ladi. Shuni tanlaymiz. Bir xil bo'lib qolmadimi? Ha, biz hozir mana bu yuzani alohida qilishimiz kerak edi, bosilib ketibdi. Nuyi qilib turib deraza qilib boshqatdan qo'yamiz. Deraza. Assignni bosib qo'yamiz, esdan chiqib ketmasin. Hop, derazaga ko'kimtir rang berdik. Ana. Eshigimizga taxtani rangidan beramiz. Hop, bunga ham o'shandan. Bunga rang beribmiz. Hop, nima qoldi endi? Boshqa narsa qolmadi. Endi render jarayoniga o'tamiz. Bizga hozir yetishmayotgan narsa bu yerdan bitta bulut qo'yib yuboramiz. Bulutda Metaball degan blenderda bor. Qolgan ularda bormi yo'qmi bilmadik, lekin balda tanlaymiz. Kichraytiramiz. G bilan mana bu yerlarga qo'yamiz. Kichraytirib. Shift in bossak mana. S. Hop, endi buni hammasini tanlab yuqoridan qarab shift T qilyapmanda chappa o'girib qo'yamiz sal boshqacharoq ko'rinishga ega bo'lish uchun. Bunaqa bulutchaga o'xshab turish uchun sal kattartirib qo'yamiz. Shunaqa. Mana shu bo'ladi. Ofsh hammasini. Shu hammasini tanlab. Ozroq kichraytiraylik. Juda katta ko'rindi. G. Hop. Hop, endi bizga kamera kerak bo'ladi. Chiefda. Kamera. Bizda kameramiz mana tagida qolib ketdi. Buni oldiga borish uchun oldiga bormaymiz. Hozir mana shu yerda o'zimizga to'g'ri qilib kamerani mana shu yerda taxminan qilamiz-da. Kamerani xuddi shu rakurs qolib kelish uchun Ctrl Alt 0 bosamiz.
Endi nani basıp birden view'ga kirib kamera to view'ga basamız. Yani biz qayerga qarasak kamera yurib ketadi. Shift bilan mana to'g'rilab olamiz. Qitirildi basıp turib mishkan ortasini basıp tortsak kamera uzoqlashadi. GZ pastroq tushamiz. Hop, yana bir orqadan qaraymiz. Bu kameramız razmerini kırtamız. Kameranın razmeri. Mana bir yerde bo'ladi. Birincisi emas, ikincisi. 1920 ga 1080 deb razmer. Shuni 1080 qo'yamiz. To'rtburchak bo'ladi. Endi sal yaqinlashtirsak. Mana bu bizga to'g'riroq ko'rsatyapti. Hop. Endi renderni mana bu yerda nastroykalarni sizlarga juda qiynab o'tirmayman. Osonroq bo'lishi uchun man sizlarga o'zi boshidan ko'p narsasini o'rgatgan yo'q. Ko'p ma'lumot kirib ketsa ham odamga qiyinchilik tug'dirishi mumkin. Shuning uchun oson oson qilib o'rgatyapman. Keyingi darslarimiz inshaalloh asta-asta etap-by-etap qiyinlashib boradi. Bu yerda nastroykalarimizni ozroq tushuntirib ketaman. Yaxshilab yodlab olasizlar. Bizda birinchi turganimizda mana EV turadi. EV'dan ko'ra mana bu cycles bizda realniroq chiqarib beradi. EV'da ozroq ishlash kerak, ko'proq narsa qilishimiz kerak. Shuning uchun cyclesni aniq qo'yamiz. Hozir biz real time render qilib boramiz, ya'ni chista render emas u, lekin renderda mana shu ko'rinishda qilib beradi. Bizda mana bu yerda sampling degan turibdi. Samplingda mana viewportga kirsak, bizda 16 turishi mumkin, 32, balkim 100 har xil turadi. Mana shuni o'rtacha 32 qilib qo'yamiz. Agar sizda video karta bo'ladigan bo'lsa, mana KPUni GPUga o'tkazamiz. Agar qorayib qolsa editga kiramiz. Preferences System. Mana shu yerdan nonda turgan bo'ladi. CUDA'ga o'tkazib qo'ysalaring, kimda video kartasi bo'lsa, o'zi mana shu yerda video kartani nomi turadi, o'shanga petichka qo'yiladi. Pastda keyin KPU turadi, ya'ni protsessorimiz. Keyin mana birdan save deb bosib chiqib ketamiz. Manda video karta yo'q, shuning uchun GPU emas, KPU'ga qo'yib qo'yaman. Hop, bu 32 bo'ldi. Bizda renderimiz 256. Hop. Renderda ko'rish uchun Z'ni bosib yuqoriga ko'taramiz. Bizda renderimiz mana shu narsani ko'rsatib berdi. Mana bu yerda sanaydi bir boshdan. Hozir boshqatdan qilamiz mana. Render. 234 32 gacha sanab render qilib beribdi. To'xtagandan keyin bizni renderimiz taxminan mana shu ko'rinishda bo'ladi. Agar biz buni yaqinlashtirsak, yana boshqatdan render qilib boshlaydi. Bizda mana bu kamera siljib ketdi, joyiga qo'yamiz. Bu kompyuterni ozroq qiynaydi, real time. Shuning uchun ham 32 qo'ydik. Agar baland qilib qo'ysak, kompyuterimiz qotirishi mumkin. Kamera to view o'chirib qo'yamiz. Shundayda yoqqa yoqqa qaraganimizda kamera joyida turaveradi. Hozir mana renderda turibdi. Sezayotgan bo'lsalaringiz, o'sha manda ozroq qotyapti. Bizda mana bu narsalarni tez ko'rsatib bermayapti. Bizda qancha yaqin bo'lsa, shuncha ko'rsatish qiyinlashadi. Mana sana qiyinlashadi. Uzoq bo'lsa oson bo'ladi. Tez sanab ketadi. Xo'sh, material preview'da turaveramiz. Nolni bosamiz. Bizda agar sizda qopqorong'i bo'ladigan bo'lsa, mana bu renderga bosamiz. Bizda mana bu ochiq turaveradi. Bizga endi quyosh kerak bo'ladi. Shiftda
Lies Sun GZ GY Yukarıdan karayalımız G Merege koyalımız da Ctrl 3 plan Rotate kılalımız bu tarafı Kıyaşımız mene şimdi uçar Balant oku istedim Balpas rakamız Hop şimdi kameradan bir tane render daha Görelim kanday çıkar ekan Rotate Z oku içe lampaga basamız da bunu küçüğünü kopaytıramız 5 bunu şu 5 boladı bunu rengini sağlık kokuntu kılalımız Endi mana bu yerga kirib colorni colordan orqa fonni qanaqa qanaqa ko'k rang qo'yib qo'yamiz keyin mana bu renderdan render image yoki bo'lsa F12 ni bossak bizga render qiladi bizda mana shunaqa menga yoqmadimcha buni rangini mana shunaqa oq bo'lib qola qolsin render image Güzel. Birinci işimiz mana shu bo'ladi. Hop. Kattartirdim. Mana shu oxirgi ishimiz bo'ladi. Bu yerdan saqlanib qolish uchun image'ga bosamiz. Save as. Keyin Kirilljon tanlab desktop nashrga nomini yozamiz low poly render deb save pasta bossak saqlanib qoladi bugunga yetadi mana shu darsimiz keyingi darsda xudo xohlasa mana shu darsni mana shu stulni yasashga harakat qilamiz. Bu sal qiyinroq. Ungacha chiqquniga qadar mana shu darsni yaxshilab ko'rib borishlaringizni tavsiya qilaman. Agar darslarimiz kelajakda yana kimdir qo'liga tushib uje qolgan darslar tayyor bo'ladigan bo'lsa yaxshilab o'rganib olishni tavsiya qilaman. Agar sizga biron narsa o'xshamayotgan bo'lsa tez takrorlab turish kerak buni. Hop, bugungi darsimiz shu bilan tamom. Keyingi darsda uchrashguncha, xayr.